चोरों की नकालों की दुनिया है दिल वालों की। हाँ गोरों की नकालों की दुनिया है दिल वालों की। हंस के जिए हंस के मरे हम जैसे दिल वालों की। गोरों की नकालों की عماس که از یه چین خیر فقط تویدن کیین بخت اویگه کلم پشو مسکه بلم کلپ کیو توره یوره گیده انسی سبسی تورپ استا استا خرارت نه بلچه بلچه تورپ استا استا خرارت turibdi gullarini xirom aylab dezinfeksiya qilibdi kelibdi kelibdi maska bilan kelibdi kelibdi yo kelibdi koronavirus kelibdi to'y oqshomi to'yxonaga milsa kelib bir zumda to'y oqshomi to'yxonaga milsa kelib bir zumda gaplashib ikki og'iz suhbat qilib keyin tonish chiqibdi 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 tonish bilish chiqibdi chiqibdi yo chiqibdi tanish bilish chiqibdi paranjini kiygan misol kuyov bola yonida go'yo kuyov do'xtir bo'lib bemor bilan kelib hurmatli fuqarolar karantin qoidalariga rioya qiling. Oraliq masofani saqlang. Oraliq masofa 2 metr bo'lsin. Maskasini kus-kus qilar, kus deymasin baxtiga. Maskasini kus-kus qilar, kus deymasin baxtiga.